Dada, O, qo'shnimnikiga kirib chiqing. Nega? Qaynasini urayotgan kelini. Qaynasini urayotgan kelini? Ha. Bettar olsin. O'zi ham kelin bo'lib tushganida qaynasiga kun bermagan o'g'lim. Qaynasini bir burda nonga zor qilgan. Bitta paypog'ini yuvgani og'ringan qaynasini bola. Qaynasiga ko'rsatmagan kuni bo'lmagan. Bu dunyo qilmish qidirmish degan. Qaytar dunyo bu. Agar shu paytda qaynasini hurmatini qilganda, o'zi ham hurmat topardi hozir bola. Kichkinaligimizda o'ynagani kirsak, qaynasi og'ziga o'riydi solib, shimib o'tirsa kavshanib. O'g'li kelsa, onangiz dunyoni narsasini yevoryapti, jag'i tinmayapti onangizni deb qaynasiga tuhmat qilardi bolam. Qaynasiga ko'rsatmagan kuni qolmadi. O'zi ham tortsin endi. Qaytar dunyo bu bolam, qaytadi baribir.